tadbirkor doim izlanish kerak va vaziyatdan chiqish yo'llarini qidirish kerak. Men sizga siz taniydigan Adidas va Puma kompaniyalarining asoschilari vaqtida juda bir qiyin holatda, krizis holatida, problemalar ko'p bo'lgan paytda, qashshoqchilik bo'lgan paytda chiqib ketgan holatiga misol keltirmoqchiman. Siz asalari ko'z bilan qarash kerak, imkoniyatlarni ko'ra olish kerak. Shu bilan birgalikda Stockdale aytganidek, haqiqatga ochiq ko'z bilan qarash kerak. Ko'zni yopib, yo'q, hammasi yaxshi bo'ladi deyish emas. Vaziyatni to'g'ri baholashingiz kerak. Hozir agar nimadir chora ko'rmasangiz, xarajatlar sizni daromad yo'q, xarajat lekin bor. Sizni har kun yeb ketaveradi, sizni qarzga kiritadi. Qarz esa katta problemalarni olib keladi. Bo'yningizda qarz bo'lib turgan paytda qanaqadir katta bir natija qilish juda qiyin bo'ladi. Chunki doim qarzdorni o'ylaysiz, doim qarzni to'lashni o'ylaysiz va o'zingizni ichingizdan yeyishni boshlaysiz. Na bir uyqu bo'ladi, na bir rivojlanish haqida o'ylay olasiz. O'sha uchun biz aytayotgan narsani hisobga oling. Va shunaqangi qiyin holatda, problema holatida Adidas va Puma kompaniyalarining asoschilari nima qilganini aytmoqchiman. Germaniyada Dassler degan Dasslerlar oilasi bo'lgan. Bular oyoq kiyimi ishlab chiqarish bilan shug'ullangan va Birinchi jahon urushidan keyin Germaniya ahvoli juda yomon holatga tushgan payt, davlat katta bir yo'qotishlar qilgan payt, qashshoqchilik bo'lgan payt, shu bilan birgalikda jarohatlanganlar, o'lganlar jangda ko'p bo'lishiga qaraganda va kompaniya endi o'sha paytda Adidas Puma degan kompaniya bo'lmagan, boshqa kompaniya bo'lgan. Ular oilaviy, endi oilaviy biznes bo'lgani uchun Adolf, Rudolf va uni otasi, onasi hammalari bitta o'sha biznesning asoschilari, endi otasi asosiy tashkil qilgan, farzandlari demak yordam bergan. Oyoq kiyimi ishlab chiqarish bilan shug'ullangan. Etikdo'zlik. Va shunaqa holat bo'ladiki, Birinchi jahon urushidan keyin oilalar yig'ilishadi, nima qilamiz deydi. Ya'ni qiyin holat. Vaziyatdan chiqish kerak. Qo'limizdan nima keladi? Qo'limizdan keladigan narsa oyoq tikish, oyoq kiyim tikish qo'limizdan keladi. Nima qilamiz? Bu uchun xomashyo ham yo'q. Oyoq kiyim chiqaraman desa, xomashyoni o'zi yo'q. Kimga nima sotamiz? Pul ham yo'q odamlarda sotib olishga. Nima qilsak bo'ladi? Va ular vaziyatni to'g'ri baho bergan holda, asalari ko'zi bilan qaragan holda import qilingan formalar, o'sha formalarni sotib olishadi. Bundan tashqari mashinalarni, pokrishkalarini sotib olishadi va birinchi oyoq kiyimlarni ishlab chiqarishadi. Ya'ni oyoq kiyimlari shu pokrishka soldatlarni kiyimidan qilingan tapichkalar bo'ladi. Uy tapichkalari va shu bilan birgalikda invalidlar uchun, ya'ni o'sha ortopedik oyoq kiyimlari ishlab chiqarishadi. Mana tasavvur qiling, hozirga kelib Adidas, Puma deb brendi tanilgan kompaniyalarning asoschilari qilayotgan ishlar haqida gap ketyapti. Adolf Adidas kompaniyasini tashkil qiladi keyinchalik. Rudolf Puma degan kompaniyani tashkil qiladi. Bular ikkalasi ajralishadi aka-ukalar. Endi mayli, ajralish haqida bu alohida bir tema bo'lsa kerak. Bo'lgan voqea shuki, ular birlashadi, vaziyatdan qanday chiqamiz degan bir paytda tasavvur qiling, materialni o'zi yo'q. Bular soldatlarni kiyimlari jang tugagandan keyin kiyimlari spisat qilingan kiyimlarni olib, o'shalardan va pokrishkalardan foydalangan holda oyoq kiyimlari ishlab chiqarishadi. Va kompaniya rivojlanib ketaveradi. 12 ta odam o'zlari avval birinchi ishlashadi, keyin 12 ta xodim, keyin 47 ta xodim, keyin xodimlarning sonini 100 dan ko'paytirishadi. Kuniga 1000 tagacha oyoq kiyim ishlab chiqarishgacha chiqarishadi. Ya'ni bu misolda men aytmoqchi bo'lgan narsam, siz qanaqa odamsiz, qanaqa ko'z bilan qaraysiz? Vaziyatdan chiqish imkoniyatini ko'radigan odammisiz yoki faqat hamma narsani problema ko'radigan holatdamisiz? Va mana shuni siz o'zingizga belgilab olish kerak. Hozirgi bo'layotgan koronavirus holatida, problema holatida siz problemani, sizni problemaga emas, problemadan qanday qilib chiqishga qaratishingiz kerak. Qanday qilib chiqsak bo'ladi bu problemadan? Bu uchun biznesingizda nima o'zgarishlar qilishingiz kerak? Masalan, boshqaruvda o'zgarish qilish kerak. O'z boshqara olmayapsiz, xodimlaringizni ko'ra olmayapsiz. Nima qilish kerak? Onlayn platformalarni podkluchat qiling. Ular bilan muloqot qilishni boshlang. Xodimlaringiz ruhiy tushkunlikka tushgan bo'lishi mumkin. Nima qilish kerak? Siz ruhiy tushkunlikka tushishga haqqingiz yo'q. Siz xodimlaringizni ruhlantirish kerak, ular bilan bog'lanish kerak. Ruhlantirish kerak, ishonch bera olish kerak.
Siz klientlaringizni tashab qo'yish kerak emas. O'ylash kerak, nima qilsangiz bo'ladi, shu holatdan klientlarga nimadir sotsa bo'ladi. Men ko'p kompaniyalarni bilaman, hozirgi holatda, qiyin holatda ham nimadir o'ylab topishyapti-da, klientlar bilan qanaqadir kommunikatsiyani, qanaqadir aloqani o'rnatib turib, ular bilan bog'lanib turishibdi. Mana bizni ham siz bilan hozir bog'lanib turishimiz aynan mana shu kommunikatsiyani ushlab qolish instrumentlardan bittasi. Shunday ekan, siz qanaqa ko'z bilan qarayapsiz? Vaziyatdan chiqib ketish holatini ko'ryapsizmi yoki faqat problemalarni ko'ryapsizmi? Biznes egasi siz eng katta javobgar odamsiz, ham o'zingizga, oilangizga, xodimlaringizga, jamiyatga. Shunday ekan, o'ylash kerak, qanday qilib chiqsa bo'ladi? Doim o'ylang, o'ylang, o'ylang. Izlagan topadi. Va shu holatda yana bir Bill Gatesning fikrlarini sizga aytmoqchiman. Bill Gatesni juda ham ancha bo'lgan bu gapiga hozir buni yaqqol ko'rsa bo'ladi. Shunday bir fikr bor. Kelajakda ikki xil turdagi kompaniyalar qoladi. Internetda bor bo'lganlar va biznesdan chiqib ketganlar, ya'ni internetda bo'lmaganlar degan fikrni aytaman. Mana sizlarga hozir savol. Sizlarni korxonalaringiz, mana ko'pchiliklaringiz biznes egalarisizlar. Kimni sayti yoki internetda klientlar bilan ishlash uchun boti Telegramda bor вообще. Kim ijtimoiy tarmoqlari bor? Yurityapti buni aktivni. Kompaniyaga hozir o'lib qolishiga imkoniyat bermaslik kerak. Kompaniyani o'zi ushlab qolish kerak va qo'lingizdan keladigan barcha narsani qo'llab ko'rish kerak. Buni imkoniyatlarni qidirish kerak. Bu uchun siz asalarini ko'z bilan ko'rish kerak. Problema bilan emas, problemaning yechimini ko'rish kerak. Hozir shunday bir davrki, kompaniyangizni yaxshilash uchun strategik ishlar bilan shug'ullanish uchun ko'p vaqt topmagansiz. Har kuni operatsionkani ichida har kuni takrorlanadigan mayda-chuyda ishlar bilan shug'ullanganingizning evaziga vaqt topmagansiz. Hozir sizga bu katta bir imkoniyat, agar imkoniyat ko'zi bilan qarasangiz, aynan planlashtirishingiz mumkin. Korxonangizni 1 yillik, 3 yillik, 5 yillik planini o'ylab chiqishingiz mumkin. Korxonangizni qanday qilib tartiblashtirsangiz bo'ladi, qonun-qoidalarni o'ylab chiqsangiz bo'ladi. Strukturangizni ko'rib chiqsangiz bo'ladi, kompaniya strukturasida qanaqa o'zgarishlar qilsangiz bo'ladi, chunki hozir onlaynga o'tish holati bor. Ko'pchilik kompaniyalar onlaynga o'tadi, o'tmasa Bill Gates aytgani bo'ladi. Karantin buni yaqqol ko'rsatdi, koronavirus buni yaqqol ko'rsatdi. Kim tayyor, kim tayyor emas, kim hali ham dinozavr, kim uje moslashish, tez moslasha oldi, yaqqol ko'rsatyapti. Shunday ekan, shu holatga siz tayyor bo'lish kerak. Va hozir shunday bir davrki, onlayn kelajak. Ya'ni kelajagimiz onlaynga bog'liq. Onlayn bu sizni uyingizga, biznesingizga shunchalik bir kirib kelish kerakki, bu sizni ovqatni yeyotgan paytda o'zbeklar bizni non bilan yeymiz-ku. Bu oddiy narsa-ku biz uchun non bilan yeyish. Xuddi shunaqa bo'lish kerak. Ya'ni doimiy tarzda kompaniyangiz, biznesingiz onlaynda bo'lishi, internetda bo'lishi bu oddiy bir ovqatni non bilan yeyishda gap bo'lish kerak. Va bunga siz sababchisiz. Va bunga siz asosiy qaror qabul qiladigan odamsiz, kompaniyangizni, biznesingizni onlaynga o'tkazishga va strukturangizda katta o'zgarishlar qilishingiz mumkin. Demak, ertangidan onlayn bo'ladi hamma narsa. Demak, strukturangizda aynan onlayn kompaniyalar bilan muloqot, xodimlar bilan muloqot qilish bo'ladimi? Klientlar bilan muloqot qilish bo'ladimi? Botlar bo'ladimi? Saytlar bo'ladimi? IT-ga tegishli tam platformalar, programmalar bo'ladimi? O'ylash kerak, nima qilsangiz bo'ladi. Xulos, dehqoncha yuritishdan avtomatlashtirishga o'tishingiz kerak. Ko'p jarayonlar avtomatlashtirilgan bo'lish kerak va bu uchun juda ko'p servislar bor, juda ko'p programmalar bor. Ulardan foydalanish kerak. Onlaynga o'tish kerak.